Biz guvohi bo'lgan, eshitgan va ko'rganlarimizning barchasi hayotimizda ibrat maktabini o'taydi. Undan to'g'ri saboq olish va yomondan yiroqlashib, yaxshining ortidan ergashish har bir insonning o'ziga bog'liq. 25-soat ko'rsatuvi ham kundalik turmushimizda uchrayotgan hodisalar, real voqeliklar orqali kimlar uchundir saboq bo'lib, to'g'ri yo'lni tanlashiga xizmat qilayotgan bo'lsa ajab emas. Bugungi dasturimizda jinoiy guruhlar faoliyatiga chek qo'yish uchun tadbirlar o'tkazildi. Avtomashina boshqaruvni yo'qotish oqibatida haydovchi va yo'lovchilar halok bo'ldi. Noqonuniy qurol saqlab kelayotgan fuqaro xonadonidan giyohvandlik moddasi ham topildi. Mast haydovchi Malibu'ni daraxtga olib borib urdi. Tezlikni oshirgan haydovchi ikki fuqaroni urib, birining o'limiga sababchi bo'ldi. Avtobus sirpanchiq yo'lda boshqaruvni yo'qotib, pastlikka quladi. Tunda tezlikni oshirish va belgilanmagan joydan o'tish bir fuqaroning hayotiga zomin bo'ldi. Ko'rsatuvimizni Telegramdagi rasmiy kanalimizda hamda Instagramdagi sahifamiz orqali ham kuzatib borishingiz mumkin. O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligining 2020-yil 17-oktyabr kunidagi ko'rsatmasida Toshkent shahrida huquqni muhofaza qiluvchi organlar bilan hamkorlikda jamoat tartibini saqlash va fuqarolar xavfsizligini ta'minlash, jinoiy guruhlar faoliyatiga chek qo'yish uchun o'tkazilgan tadbirlar o'zining ijobiy natijalarini ko'rsatganligi sababli bu tajribani keng miqyosda amaliyotga joriy etish ko'rsatib o'tilgan. Ko'rsatma talabidan kelib chiqib, viloyat Ichki ishlar boshqarmasi, viloyat prokuraturasi, viloyat davlat xavfsizlik xizmati, Milliy gvardiya Qashqadaryo viloyat boshqarmasi, viloyat davlat soliq boshqarmasi, jinoyat ishlari bo'yicha viloyat sudi va viloyat ma'muriy sudi bilan hamkorlikda qo'shma qaror ishlab chiqilib, ijroga qaratildi. Tadbir rejasiga ko'ra, vohaning eng ko'p jinoyat sodir etiladigan Qarshi shahar va Qarshi tuman hududida kompleks tezkor profilaktik tadbirlari tashkil qilindi. 2020-yil 18-noyabr kuni tashkil etilgan xavfsiz hudud tadbirining samaradorligini oshirish uchun Qarshi shahar va Qarshi tuman hokimligi vakillari, mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash boshqarmasi, Yoshlar ishlari agentligi, xalq ta'limi, sog'liqni saqlash, prokuratura vakillari ham patrullik guruhlariga jalb qilindi. Shu kuni soat 8:00 da tashkil etilgan patrullik guruhlariga xizmat oldi yo'riqnomasi o'tkazilib, har bir mas'ul shaxslarning vazifalari belgilab berildi. Tadbirlar davomida tungi patrullik guruhlari tomonidan jami 325 ta ma'muriy huquqbuzarliklar aniqlandi. Aniqlangan qoida buzarliklar tahlil qilinganida 8 ta jamoat joylarida spirtli ichimlik ichish, 1 ta ichki ishlar organlari xodimining qonuniy talabini bajarmaslik, 2 ta mayda bezorlik, 9 ta obodonlashtirish qoidalarini, 153 ta sanitariya qoidalarini buzish, 3 ta pasport, viza tartib qoidalariga rioya etmaslik va 149 ta boshqa huquqbuzarliklarni tashkil etdi. Qarshi shahar va Qarshi tumani hududida tadbir davomida huquqbuzarlik sodir etilganligi yoki shubha uyg'otganligi uchun shahar va tuman ichki ishlar bo'limi va ichki ishlar organlari tayanch punktlariga bir kunda 245 nafar fuqarolar keltirilib, ular bilan profilaktik suhbatlar o'tkazildi. Bundan tashqari 109 nafar ilgari sudlanganlar, 145 nafar ruhiy kasallar, 3 nafar giyohvandlar, 102 nafar spirtli ichimlikka rujuv qo'yganlar, 36 nafar oila turmush doirasida muntazam huquqbuzarlik sodir etuvchilar va 144 nafar boshqa toifa bo'yicha hisobda turuvchilar bilan jinoyatlar sodir etishlarini oldini olish va qayta jinoyatga qo'l urmasliklari borasida ham yakka tartibda suhbatlar o'tkazildi. Ulardan 2 nafar spirtli ichimlikka rujuv qo'yganlar, 1 nafar ruhiy kasallar tegishli tartibda dispanserlarga joylashtirildi. Jinoyat va huquqbuzarliklar sodir etganligi uchun 3 nafar shaxslar profilaktik hisobga olinib, ularga murabbiylar biriktirildi. Fuqarolarning ongida jinoyat uchun javobgarlikning muqarrarligini singdirish maqsadida joriy yilning noyabr oyining o'tgan davrida sodir etilgan jinoyatlardan 10 tasi sektor rahbarlari tomonidan jamoatchilik o'rtasida keng muhokama qilindi. Xavfsizlikni ta'minlash maqsadida mahallalardagi bitta xonadon va 10 ta obyektlarga video kuzatuv kameralari o'rnatildi. Xonadonlarni o'rganish
davomida 5 nafar uzoq muddatga yashash manzilidan chiqib ketib qaytib kelgan fuqarolar aniqlanib, ular bilan tegishli tartibda profilaktik suhbatlar o'tkazildi. Viloyat ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi va uning quyi tizimlari xodimlari tomonidan Qarshi shahar va Qarshi tuman hududidagi 2068 nafar fuqarolar bilan joylarda yo'l harakati xavfsizligini ta'minlash hamda yo'l transport hodisalarini oldini olish bo'yicha tushuntirish va ogohlantiruv tadbirlari, profilaktik suhbatlar va yo'l harakati qoidalariga amal qilinishini ta'minlash yuzasidan targ'ibot va tashviqot ishlari olib borildi. Tadbir davomida jami 803 ta yo'l harakati qoidabuzarliklari aniqlandi. Shundan 419 tasi qo'pol qoidabuzarliklar bo'lib, huquqbuzar haydovchiga nisbatan ma'muriy bayonnomalar rasmiylashtirildi. Jumladan 8 ta spirtli ichimlik iste'mol qilib transport vositasini boshqarish, 133 ta odam tashish qoidasini buzish, 142 ta quvib o'tish qoidasini buzish, 101 ta svetoforning taqiqlovchi chiroqlariga rioya qilmaslik va boshqa qoidabuzarliklar ana shular jumlasidandir. O'tkazilayotgan kompleks tezkor profilaktik tadbir davomida yuzaga kelgan muammolar yuzasidan yig'ilish o'tkazilib, bunda aniqlangan masalalar atroflicha tahlil etilib, yechilishi belgilandi. Ushbu yig'ilishda Qarshi shahar, Koson, Qarshi va Chiroqchi tumanlari sektor rahbarlari hamda hamkor tashkilotlar bilan amalga oshirilishi lozim bo'lgan ishlar kun tartibidagi asosiy masala etib qo'yildi. Qoraqalpog'iston Respublikasi Ellikqal'a tumanidan o'tuvchi G'uzor Buxoro Nukus Beynov yo'lining 13-14 km oralig'ida yo'l transport hodisasi sodir bo'ldi. Matiz rusumli avtomashina haydovchisi boshqaruvni yo'qotishi oqibatida qarama-qarshi tomonidan harakatlanib kelayotgan yuk mashinasi bilan to'qnashuv sodir bo'lgan. Avtohalokat oqibatida Matiz haydovchisi va yo'lovchilari voqea joyida halok bo'lgan. Ushbu yo'l transport hodisasini kelib chiqish sabablarini o'rganib chiqqanimizda, u yerda yo'lning tekisligi, yo'lda hech qanday o'nkir-cho'nkirlar yo'qligi, ham yo'lda yotiq chiziqlari eskirganligi bo'yicha aniqlanib turib, yo'lni aybi bilan yo'l transport hodisasi bo'lmaganligi, shu yerda og'ir oqibatli yo'l transport hodisasi sodir bo'lgan joyda Matiz avtomashinasi haydovchisining ehtiyotsizligi oqibatidan kelib chiqib turgan yo'l transport hodisasi sodir bo'lishiga sabab bo'lgan. Yo'l transport hodisasi yuzasidan Qoraqalpog'iston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi huzuridagi tergov boshqarmasi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 266-moddasi 3-chi qismi A bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Samarqand viloyati ichki ishlar bo'limi xodimlari tomonidan olib borilgan tezkor tadbir davomida ko'p yillardan buyon noqonuniy ravishda xonadonida qurol-yarog' saqlab kelgan fuqaro aniqlandi. Olingan tezkor ma'lumotlarga asosan Ishtixon tumani Zarband mahallasida yashovchi M ismli fuqaroning yashash xonadonlari ko'zdan kechirilganda, o'z uyida yashash xonadonida noqonuniy ov quroli va narkotik moddalarni saqlab kelayotganligi aniqlandi. Hozirda tegishli hujjatlar rasmiylashtirilib, tergov harakatlari olib borilmoqda. Otamdan qolgan o'q quroli chiqdi. Bu qanchadan beri saqlab kelardingiz qurolni? Qurol 2000 yildan buyon. Faqatdan shu qonunga zid deganligini xabaringiz bormi? Qurollarni qonun saqlashdi. Bor edi. Men 12 yil Rossiyada edim. O'q qurollarni yig'ishtirib o'tgan paytda ular qo'rqqan, yashirgan. Keyin men kelganda 6-7 oydan keyin menga ko'rsatdi. Men so'rab surishtirganimda 3 oqlatni 4 oqlat jarimasi bor dedi. O'sha pul menda yo'q edi, shu bilan qoldi, shundan keyin sovqonlikni yotgan yotildi. Narkotik modda qayerdan chiqdi xonadan? Narkotik modda mana shu yil bahordan tilla oldim. Shunda uylarni ko'chirish kerak bo'ldi, boshqa kerak bo'ldi. Boyagi divanni duq sipan edi, shuni ochgan payti tirqishida lattada chiqdi. Mutaxassislardan olingan ma'lumotlarga ko'ra, fuqaroning xonadonidan olingan jangovar qurol B sinfiga kiruvchi 16 kalibri bo'lib, shisha idishdagi giyohvandlik vositasi 13 gramni tashkil qilgan. Mazkur holat yuzasidan tergov surishtiruv ishlari olib borilmoqda. Dasturimiz davomida mast haydovchi Malibu'ni daraxtga olib borib urdi. Tezlikni oshirgan haydovchi ikki fuqaroni urib, birining o'limiga sababchi bo'ldi. Avtobus sirpanchiq yo'lda boshqaruvni yo'qotib, pastlikka quladi.
Bunda tezlikni oshirish va belgilanmagan joydan o'tish bir fuqaroning hayotiga zomin bo'ldi. Ko'rsatuvimizni Telegramdagi rasmiy kanalimizda hamda Instagramdagi sahifamiz orqali ham kuzatib borishingiz mumkin. Navoiy viloyati Navoiy shahridagi Qizilqum restorani oldidagi daraxtga Malibu rusumli avtomashina urilib, old chap qismi shikastlangan. Voqea joyiga huquq-tartibot idoralari xodimlari yetib kelishdi. Ma'lum bo'lishicha, transport vositasi haydovchisi shu holatda ham avtomashina eshigini ichidan berkitib olib, ochmasdan o'tirgan ekan. Malibu rusumli transport vositasi haydovchisi Islom Karimov va me'morlar ko'chasi kesishmasida to'xtatganimda, men qonuniy talabimga bo'ysunmay to'xtamasdan harakatlanib kelib, mana shu yerga mana Qizilqum kafesining oldidagi daraxtga kelib o'zini urdi mana. Haydovchi mast holatda bo'lib, bizlar qonuniy talabimizni bajarmasdan avtomashinaning eshigini qulflab olib, ichidan tushmay o'tiribdi mana. Huquqni muhofaza qiluvchi organlar xodimlarining qonuniy talablariga bo'ysunmasdan harakatlanishda davom etgan haydovchi ko'pchilikning e'tiborini o'ziga qaratishga urindi chog'i avtomashinaning eshigini ochish va tushishni ham so'rab qilingan muzokaralar, tushuntirishlar unga kor qilavermadi. Nihoyat avtomashina ochilib, undan mast haydovchi tushib keldi. Haydovchining spirtli ichimlik ichgani yuzasidan xulosa olish uchun tibbiy ko'rikka olib ketildi. Transport vositasi esa evakuator yordamida jarima maydoniga yo'l oldi. Aniqlangan holat yuzasidan bayonnoma rasmiylashtirilib, to'plangan hujjatlar qonuniy chora ko'rish uchun vakolatli idoralarning ixtiyoriga topshirildi. Joriy yilning 18-noyabr kuni Buxoro shahrida sodir bo'lgan yo'l transport hodisasi ijtimoiy tarmoqlarda tarqatilgan edi. Unda piyodalar o'tish yo'lagidan o'tayotgan 2 nafar fuqaroni katta tezlikda kelgan transport vositasi urib yuborgan. Ma'lum bo'lishicha, Lacetti rusumli avtomashina haydovchisi Buxoro shahri Jomiy ko'chasida boshqarib ketayotib, piyodalar yo'lagidan o'tayotgan 2010-yilda tug'ilgan, voyaga yetmagan va 1983-yilda tug'ilgan Xorazm viloyati Qo'shko'pir tumanida yashovchi fuqarolarni urib yuborishi natijasida yo'l transport hodisasini sodir etgan. Avtohalokatdan jabrlangan piyodalar og'ir tan jarohati bilan Respublika shoshilinch tibbiy yordam ilmiy markazi Buxoro filialiga yotqizilgan. Ko'rsatilgan muolajalarga qaramasdan voyaga yetmagan shaxs shifoxonada vafot etgan. Ikkinchi piyoda bosh suyagining sinishi tashxisi bilan jonlantirish bo'limida davolanmoqda. 2020-yil 18-noyabr kech soat 20:00 atrofida Lacetti rusumli transport vositasi haydovchisi katta tezlikda harakatlanib, piyodalar o'tish joyidan yo'lni kesib o'tayotgan piyodalarni urib yuborish natijasida yo'l transport hodisasi sodir bo'ldi. Shu o'rinda barcha haydovchilardan harakat davomida tezlikni oshirmaslik va o'ta hushyorlikda transport vositasini boshqarishni so'rab qolamiz. Tezlikni oshirmaslik, qoidalarga amal qilish haqidagi qilinayotgan ogohlantirishlar, ko'rilayotgan choralarga qaramasdan mana shunday ko'ngilsizliklar takrorlanishda davom etmoqda. Oqibatda oilalar yaqinlaridan ajralib qolmoqda. Shoshilish shaytondan, sabr rahmondan degan gapni haydovchilar quloqlariga quyib olsalar, mana shunday ko'rguliklardan yiroq yurgan bo'lar edilar. Samarqand viloyatida 2020-yil 18-noyabr kuni soat taxminan 22:30larda Golden Dragon rusumli avtobus 20 nafar yo'lovchi bilan Oqdaryo tumani Paxtaobod mahallasi Mustaqillik qishlog'i hududidan o'tuvchi Samarqand-Buxoro M37 avtomobil yo'lining 13-kilometrida yo'lning asfalt qismi sirpanchiq bo'lganligi sababli boshqaruvni yo'qotib ag'darilib ketgan. Toshkentdan Navoiyga ketayotdik. Yo'l sirpanchiq bo'lganligi sababli o'shuna to'yib ketdi. Yo'l transport hodisasi natijasida vafot etganlar, jiddiy shikastlanganlar yo'q. Yo'lovchilardan 3 nafari turli darajadagi tan jarohatlari olib, Oqdaryo tuman tibbiyot birlashmasiga murojaat qilgan. Golden Dragon rusumli transport vositasi havo haroratini keskin sovib ketganligi, yo'llarda sirpanchiq holatlar yuzaga kelganligi tufayli haydovchi rol boshqaruvini yo'qotib, yo'lning chetki qismiga o'ng yon qismi bilan ag'darilishi natijasida yo'l transport hodisasi sodir bo'lgan. Natijada transport vositasi ichida bo'lgan 3 nafar yo'lovchilar olgan tan jarohatlari tufayli
Oqdaryo tuman tibbiyot birlashmasida yotqizilgan. Ushbu fuqarolarning ahvoli yaxshi, tibbiyot birlashmasi xodimlari tomonidan davolash ishlari olib borilmoqda. Hodisa sodir bo'lgan joyga ichki ishlar idoralari xodimlari, mutasaddilar zudlik bilan yetib borgan. Mazkur holat yuzasidan tuman ichki ishlar boshqarmasi huzuridagi tergov bo'limi tomonidan tekshiruv harakatlari olib borilmoqda. Shoshma shosharlik, tezlikni oshirish qanday oqibatlarga olib kelishini tasavvur qilish shart emas. Chunki bugungi kunda qo'l telefonida ham tasvirga tushib qolgan bunday ko'ngilsizliklarni ko'rib xulosa chiqarish mumkin. Lekin xomusut emgan banda ekamizda, ulardan ibrat olish o'rniga muhokama bozlikka o'tib ketamiz. Andijon viloyati Shahrixon tumani Qo'rg'oncha mahalla fuqarolar yig'ini hududidan o'tgan Toshkent-O'sh yo'nalishida kechki vaqtda harakatlanib kelayotgan Cobalt rusumli avtomashina haydovchisi katta tezlikda harakatlanib kelayotgan vaqtida yo'lning yoritilmagan qismida Bo'ston tumanida yashovchi 1963-yilda tug'ilgan fuqaroni urib yuborgan. Ma'lum bo'lishicha, piyoda yo'lning belgilanmagan joyidan kesib o'tayotgan bo'lgan. Piyodaga tibbiy yordam ko'rsatish uchun shifoxonaga olib borilgan. Tibbiy muolajalarga qaramasdan bemorning hayotini saqlab qolishning imkoniyati bo'lmagan. Ushbu yo'l transport hodisasini o'rganish maqsadida voqea joyiga kelganimizda yo'l transport hodisasi sodir etgan vaqt 18:30 chamasi o'sha qorong'i vaqtga to'g'ri kelib, aholi yashaydigan bo'lsa-da, lekin yo'lning atroflari yoritish chiroqlari bilan yoritilmaganligi, qolaversa, piyodamiz qorong'i vaqtda yo'lning belgilanmagan joydan kesib o'tayotganligi natijasida sodir bo'lgan. Har qanday holatda yo'l qoidalariga amal qilish, ayniqsa tungi vaqtlarda harakatlanayotganda har bir yo'l harakati ishtirokchisi hushyorlikning ikki karra oshirishi mana shunday ko'ngilsizliklar kelib chiqishining oldini oladi. Farg'ona viloyat ichki ishlar boshqarmasi xodimlari tomonidan tashkil etilayotgan va aloqador tashkilotlar hamkorligidagi tungi reydlarda faoliyat olib borayotgan xizmat ko'rsatish shaxobchilari ko'ngilochar maskanlarning qonuniyligi o'rganildi. Mamlakatimizda karantin cheklovlari yumshatildi, ammo butunlay tugatilmadi. Odam ko'p to'planadigan tungi klublar, disketeka, massaj, karaoke va shunga o'xshash ko'ngilochar maskanlar faoliyatiga ruxsat berilgani yo'q. Farg'ona shahri markazida joylashgan mana bu maskan egalariga mavjud qoidalar ahamiyatsiz chog'i. Mijozlarni qabul qilib, kalyan chekishga ruxsat bergani yetmagandek, karantin qoidalariga amal qiling deb biror joyga yozib ham qo'yilmagan. Ijtimoiy masofa, tibbiy niqob, antiseptik vositalar haqida-ku gapirmasa ham bo'ladi. Na masofaga saqlagansizlar, na karantin qoidalariga amal qilyapsizlar. Bizni ko'rib maskan taqib olyapsizlar. Qanday qabul qilasiz? Mayli, nafas ham olmaydi bitta. Ko'z achishyapti. Qanday nafas olib o'tirsiz bitta. Qayta bilasizlar bitta ichlaydi, bitta odamda mikro ko'z. Qanday yuqadi oilalarga borasizlarmi? Ota-ona, bola-chaqa bor, to'g'rimi? Soat tun yarmiga yaqinlashayotgan vaqtda shahardagi yana bir chilimxona o'smir yigit va qizlar bilan gavjum. Qorong'u xonada karta o'ynab, g'arb madaniyatini eslatuvchi harakatlar bilan vaqt o'tkazayotgan yoshlarni oilasi, yaqinlari, xususan ota yoki onasi shu paytda qanday qilib xotirjam uxlashi mumkin? Maxsus komissiyaning qarori bilan karaoke ko'ngilochar maskanlar faoliyati vaqtincha to'xtatilgan. Maqsad koronavirus infeksiyasining keng tarqalishini oldini olishdan iborat. Ana shu faoliyat turi bilan shug'ullanuvchilar esa buni tushunmayapti yoki tushunishsa-da o'zlarini tushunmaganga olishyapti. Maskan xodimi tomonidan yoqimsiz kayfiyatda kutib olingan targ'ibot guruhining nima uchun faoliyatni davom ettiryapsiz degan savoliga olingan javobdan angladik buni. Aqlan ya, hali karantin qarorlari yengillagan yo'q. Xabaringiz bormi? Tunda o'tkazilgan reyd tadbirlarida mast holda jamoat tartibini buzish, tungi klublarda belgilangan me'yorlarga zid holda to'planib, bazmi jamshid qilayotgan bo'lsa-da, xodimlarning qonuniy talabiga bo'ysunmaslik holatlari ham qayd etildi va tegishli tartibda choralar ko'rildi.
Dasturimizdan o'rni olgan va sizlar bilan baham ko'rishni lozim topganlarimiz shulardan iborat edi. Reydlar davomida har bir qoida buzilish holatiga ichki ishlar idorasi o'ziga berilgan vakolat doirasida chora ko'rib bormoqda. Aniqlangan har bir holat hujjatlashtirilmoqda. Shunday ekan, karantin qoidalariga amal qiling. Ko'rganlaringizdan xulosa chiqaring. Ushbu talablarni buzuvchilar safida bo'lib qolishdan saqlaning. Eng asosiysi, o'zingiz, oilangiz, yaqinlaringizni virus balosidan asrang. Ko'rsatuvimizni Telegramdagi rasmiy kanalimizda hamda Instagramdagi sahifamiz orqali ham kuzatib borishingiz mumkin.